Keldik. Shu uylar polni buzib shifrini olish kerak. Buni mana bu yerda polni, bu yerda kichkinagina, uni u arka tomondagilar buzish boshlandi. 2025-yil 13-iyul, 14-iyul 2025. Yo'q. Uni patologlarni eshiklarini chiqaramiz. 5 ta odam bugun buzib tugatish kerak. Soatimiz, xudo xohlasa, 10:11 bo'lyapti. Bismillahirrohmanirrohim. Patologlari, eshiklarini polni buzish kerak. Tomni ochish kerak. Katta usta mana mayda olyapti. Hech kim bilan ishi yo'q. Bu tom buziladi. Uni uylar. Uni навес buziladi, uni kichkina. Limonlar buziladi. Hammasi. Shiferim shu.